Assalomu alaykum hammaga, hurmatli, yaxshimisizlar? Kecha biza остров ga kruizga ketuvdikda, Jigar telefoni suvga tushib ketdida. Endi вообще, endi okeanni o'rtasida там anaqa bo'lib topish qiyin bo'ladi. Bugun Jigarga yangi telefon sotib oldim. Короче, 17 Pro Max yo'q ekan. Hozir endi sizlar bilan birgalikda so'roq qilamiz, xolos. Mening do'stim. Jigar, kecha telefoningiz anaga tushib ketdi okeanga. Mana sizga yengil, от души. Красавчик, do'stinglarni doim xursand qilib yuringlar. Endi borgandan keyin 17 Pro Max olamiz. Просто bu yerda mana bu ketgunimizcha ishlatib tursalar shuni. Rostdan ish qil. Qaytarib yubormaydilar.